Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda Surxondaryo viloyati sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlari tomonidan 2023-yilda nikohdan ajrashish bilan bog'liq bo'lgan ishlar yuzasidan qisqacha ma'lumot berib o'tiladi. Xususan Surxondaryo viloyati sudining fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'ati hamda fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo tuman sudlari tomonidan 2023-yil davomida nikohdan ajrashish bilan bog'liq jami 3814 ta fuqarolik ishlari ko'rib tamomlangan. Shundan 2239 ta fuqarolik ishi sayyor sud majlisida ko'rilgan. 3062 ta ish bo'yicha hal qiluv qarorlari chiqarilgan. Shundan 2222 ta ish bo'yicha da'vo arizasi talablari qanoatlantirilgan. 839 ta ish bo'yicha da'vo talablari qanoatlantirilishdan rad etilgan. 65 ta ish yuritishdan tugatilgan bo'lsa, 668 ta da'vo arizalari ko'rinmasdan qoldirilgan. Mazkur toifadagi ishlar sudlar tomonidan O'zbekiston Respublikasining Fuqarolik protsessual kodeksi, Oila kodeksi hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2011-yil 20-iyuldagi sudlar tomonidan nikohdan ajratishga oid ishlar bo'yicha qonunchilikni qo'llash amaliyoti to'g'risidagi 6-sonli qarori va O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi hamda O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi o'rtasida 2018-yil 13-fevralda imzolangan qo'shma ko'rsatma talablari asosida ko'rib hal etilgan. O'zbekiston Respublikasining 2019-yil 6-yanvardagi davlat boji to'g'risidagi 6-sonli qonuniga ilovasining davlat boji stavkalari miqdorining 5-bandi B kichik bandiga ko'ra, agar er xotin birinchi nikohda bo'lsa, sud qaroriga asosan bazaviy hisoblash miqdorining 1.5 baravaridan 3 baravarigacha er xotinning biri yoki ularning ikkalasidan undirilishi belgilangan. Shunga ko'ra, fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo tuman sudlari tomonidan 2023-yil davomida nikohdan ajratish haqidagi ishlar yuzasidan sudga da'vo arizasi qabul qilishda hamda sudning hal qiluv qarori chiqarilishida davlat boji undirilishi davlat boji to'g'risidagi 6-sonli qonuniga asosan hal etilgan, ya'ni bazaviy hisoblash miqdorining 1.5 baravaridan 3 baravarigacha miqdorigacha davlat boji undirilgan. Surxondaryo viloyat sudining 2024-yil 1-fevraldagi Surxondaryo viloyat sudlarining 2023-yil yakunlari odil sudlovni amalga oshirish va sud tizimini yanada takomillashtirish borasidagi faoliyati hamda kelgusidagi vazifalar to'g'risidagi RS 07/2024 qarori ijrosini ta'minlash yuzasidan Surxondaryo viloyat sudi fuqarolik sudlov hay'atining chora tadbirlar dasturi 9-bandiga ko'ra Surxondaryo viloyat sudlari tomonidan 2023-yilda nikohdan ajratish bilan bog'liq ko'rilgan ishlar bo'yicha sud umumlashtirish o'tkazilgan. Umumlashtirish jarayonida o'rganilgan ish hujjatlaridan ko'rinishicha, ushbu toifadagi aksariyat ishlar bo'yicha qabul qilingan hal qiluv qarorlarida taraflarning bir-biri bilan nechanchi yil, ya'ni birinchi yoki takroriy nikohda ekanligi, o'rtalarida farzandlarining tug'ilgan yil, oy va sanasi, ularning kimning qaramog'ida tarbiyalanayotganligi, nizoning kelib chiqish sabablari, taraflarni oilasini saqlab qolish uchun sud va yarashtirish komissiyalari tomonidan ko'rilgan choralar va ular natijalari, shuningdek taraflar o'rtasida ularning voyaga yetmagan farzandlari tarbiyasi va ta'minoti bilan bog'liq nizolarni mavjud yoki mavjud emasligi, agarda mavjud bo'lsa ularning yechimi yoki sudning tegishli huquqiy tavsiyalari, taraflarning nikohga kirish vaqtida familiyasida o'zgartirilgan bo'lsa nikohgacha bo'lgan familiyani qaytarish masalasi, qanoatlantirilgan da'volar bo'yicha esa taraflarning har biridan yoki ish bo'yicha undirishi lozim bo'lgan jami davlat bojining taraflarning aynan biridan undirish uchun asoslar kabi ish uchun muhim ahamiyatga ega bo'lgan dalillar va holatlar umuman ko'rsatilmasdan faqatgina da'volarning nikohdan ajrashni so'rab sudga murojaat qilganligi, taraflarning qisqagina tushuntirishlari, qonuniy nikohda qayd etilgan joyi, sanasi va raqami hamda taraflar o'rtasida farzandlarning tug'ilgan yili va oyi sanasi ko'rsatilmasdan faqatgina ularning soni, shuningdek Oila kodeksi va plenum qarorining havolasi ko'rsatilishi bilan chegaralangan. Shu kabi ushbu toifadagi ishlar tahlil qilinganda tumanlararo tuman sudlari tomonidan qabul qilingan hal qiluv qarorlarida taraflar nikohdan ajratilgandan keyin voyaga yetmagan bolalar qaysi biri bilan yashashi to'g'risida masala muhokama qilinmasdan kelayotganligi aniqlangan. Nikohdan ajratish bilan bog'liq ko'rilgan ishlarning yuqori instansiyasi ko'rilishi bo'yicha qisqacha to'xtalib o'taman. Nikohdan ajratish haqidagi chiqarilgan hal qiluv qarorlarining jami 98-tasi 2023-yilda apellyatsiya instansiyalarida ko'rilgan bo'lib, ko'rilgan ishlarning 14-tasi bekor qilingan, yangi hal qiluv qarori qabul qilish uchun jo'natilgan. 83-ta ish bo'yicha sudning hal qiluv qarori o'zgarishsiz qoldirilgan, bitta ish yuzasidan taraf shikoyatdan voz kechganligi sababli apellyatsiya tartibida ish yuritish tugatilgan.
O'tkazilgan umumlashtirish jarayonida tumanlararo tuman sudlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining tegishli qarorining rahbariy ko'rsatmalariga amal qilmagan holda da'vo arizalarini ish yurituvga qabul qilib, ishlar sudda ko'rganlik holatlarini ham kuzatish mumkin. Sudda ishi ko'rilayotgan har bir oilani saqlab qolish choralarini ko'rishlik uchun tumanlararo sudlarga quyidagi tavsiyalar berilgan. Ajrashish yoqasiga kelib qolgan oilalarni yarashtirishda joylardagi yarashtirish komissiyalari hamda oila va xotin-qizlar bo'limlari bilan hamkorlikni yanada kuchaytirish, sudlar, mahalla va oila va xotin-qizlar bo'limlari o'rtasida bu boradagi tizimli ishlarni yanada jadallashtirish borasida o'zaro seminarlar tashkil etish, mahalla fuqarolar yig'inlari, o'quv muassasalari, ommaviy axborot vositalarida erta nikohning oldini olish, qurilgan oilalarni mustahkamligini ta'minlash va nikohdan ajralishning salbiy oqibatlari haqida keng ko'lamli targ'ibot ishlarini amalga oshirib borish tavsiya etiladi. Bundan tashqari, aholining huquqiy ongi va madaniyatini yuksaltirish borasida joylarda sudlov hay'at sudyalari, tumanlararo tuman sudlari sudyalari tomonidan nikohdan ajratish, aliment, mol-mulk va boshqa fuqarolik munosabatidan kelib chiqadigan nizolar bilan bog'liq ishlar bo'yicha targ'ibot tadbirlari o'tkazilib, keng jamoatchilikka huquqiy tushuntirishlar berib kelinmoqda. E'tiborlaringiz uchun rahmat.